57. Dehqonlar bilan munosabat qilish haqida. Qara, teriqchilar, ya'ni dehqonlarmi bir tabaqadir. Bular intayin kerakli kishilardir. Bular bilan aralashqin, munosabat qilgin. Tamoq jihatda g'amsiz yasha. Har bir qimirlagan jon bulardan manfaat oladi, hammasiga yemak ichmakdan halovat yetadi. Barliq nafas og'uchilar, oshlar va to'qlar, tirik jonlarning hammasi bularga muhtojdir. Shubhisizki, bu kishilar sanga kerak, shular orqali gal ishlari hal bo'ladi. Ey qarindosh, bular bilan munosabat qil. Tamoqing pok, ishing halol bo'lsin. Har qanday ishda ehtiyotlik, tadbirlik bo'lgan taqvodor kishilarning sarxili nima deydi angla. Astoydil to'g'ri yo'l tutishni xohlasang, gelingni pok tut, ey xushbeil. Haqiqiy bir taqvodor bo'lay desang, yemak ichmaking va kiyim kechiking haloldan pussin. Kambag'al bo'lmay boy bo'lay desang, hargiz zina qilma, bu jihatda o'zingni qattiq tut. Doim qadr qimmatlik bo'lay desang, fitna fasodlarga qo'shilma, ey xushxuy. Fitna fasod har ishning negizini buzadi. Fitna fasod yaxshi ishlarni izdan chiqaradi. Fitna fasod yetishgan baxtni qochiradi. Fitna fasod o'chgan o'tni tutashtiradi. Har ishga bilim bilan qo'l yetkizgan, qiliqlari go'zal kishi nihoyat yaxshi aytibdi. Fitna fasodning atrofida yurmagin, uningga yaqinlashma. Fitna fasod qayerda bo'lsa, shu yerda xorliq bo'ladi. Fitna fasod boyada davlat turmaydi, qochadi. Agar tursa, hayron qolma, u bir kechilik mehmon xolos. Teriqchi kishilarning qo'li ochiq keladi. Ko'nglini Xudo berganidan ziyoda kang tutadi. Hamma qimirlig'uchilar yer yuzidan rizqini topadi. Yurguchilarning osh bo'g'izi, qushar qanotlarning deni ulardan bo'ladi. Sen bularga qo'shilib, orlishib yurgin. Yaxshi so'z qil, yuzingni ochiq tut.